Poytaxtimizda faol fuqarolar haftaligi ish boshladi. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. 5 kun 18 manzilda 30'dan ortiq turli formatdagi tadbirlar bilan 3000'dan ziyod ishtirokchilar Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida mamlakatimiz fuqarolik jamiyatini rivojlantirish istiqbollarini muhokama qilishadi. Bugungi konstitutsion o'zgarishlar davrida nodavlat notijorat tashkilotlari, fuqarolik jamiyat institutlari, vazirlik va tashkilotlar, mahalliy boshqaruv organlari, ekspertlarni bir davraga jamlagan platforma. Ahamiyatlisi ularning har biri bugun islohotlari asosida inson tamoyili suvor bo'lgan fuqarolik jamiyatini barpo etishdi. Ma'lum bir taklif, tashabbusga ega. Faol fuqarolar haftaligi barcha qatlamlar doirasida takliflarni o'rganish, eshitish, amalga tatbiq etish uchun fursat. Vaqt ketdi. Haftalik keng ko'lamli mavzularni qamrab oladi. Bu o'sha inson huquqlari sohasi bo'ladimi? Bu konstitutsiyaviy islohotlarda fuqarolarning ishtirok etishi masalasi. Bu umuman fuqarolik jamiyatini rivojlantirish bo'yicha konsepsiya qabul qilingan. Bu konsepsiyaning ijrosini bir muhokama qilish masalasi. Mahallani bir yangi modeli. O'sha joylarda davlat hokimiyati organlarining yangi qiyofasi qanday bo'lishi kerak? Milliy yoshlar siyosati, ayollarni qo'llab-quvvatlashni bir progressiv yondashuvlari. Mana shu kabi nihoyatda dolzarb mavzularni biz muhokama qilamiz va haftalik yakuni bo'yicha birinchidan jamoatchilik rezolyutsiyasi qabul qilinadi. Unda jamoatchilik tomonidan ilgari surilgan takliflar va bugungi kundagi islohotlarga xalqimizning munosabati aks etadi va ikkinchidan takliflar paketi ishlab chiqiladi. Bunda kelgusida O'zbekiston erkin fuqarolik jamiyatini yaratish bo'yicha nimalar qilish kerakligi bo'yicha jamoatchilikdan tavsiyalar ilgari suriladi. Muhim qarorlar ishlab chiqish va qabul qilishda fuqarolarni jalb qilish biz uchun yagona to'g'ri yo'l. Jamiyatning o'zi mamlakatdagi islohotlarning tashabbuskori va asosiy ijrochisidir degan tamoyilning tasdig'i. Keyingi yillarda bu borada amalga oshirilgan vazifalar ko'lami keng. Fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish mexanizmlari maqsadli takomillashtirilib, kafolatlar mustahkamlandi. Joylardagi infratuzilma takomillashtirildi. Nodavlat notijorat tashkilotlar faoliyati sohasidagi qonunchilikni sezilarli darajada liberallashtirish boshlandi. Agar 2017 yilda adliya organlari tomonidan atigi 60 ta nodavlat notijorat tashkiloti ro'yxatga olingan bo'lsa, 2021 yilda bu ko'rsatkich 448 taga yetdi, ya'ni 7.5 barobarga ko'paydi. Umuman so'nggi 5 yilda 1031 ta yangi nodavlat notijorat tashkiloti ro'yxatga olindi. Jamoat tashkilotlari tashabbuslarini moliyalashtirishda ham jadal o'sish kuzatilmoqda. Birgina 2021 yilda ushbu maqsadlar uchun 75.8 milliard so'm yo'naltirildi. Bu 2017 yilga nisbatan 6.5 barobarga ko'pdir. O'tgan yili 2021-2025 yillarda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilinishi, mamlakatimiz fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish, ijtimoiy institutlar rolini kuchaytirishga intilayotganini yana bir bor namoyon etdi. Eng muhimi bugun ularning jamiyatdagi ishtiroki, faolligi ham shunga yarasha. Haftalik ma'lum ma'noda buni yuzaga chiqarish uchun yana bir imkon. Bu nimaga olib keladi? Bu fuqarolarni yanada tashabbuskor bo'lishiga, yanada mas'uliyatli bo'lishiga. Chunki butun dunyo miqyosiga nazar tashlaydigan bo'lsak, juda ham ko'p qonunlar bor, qoidalar bor, qulayliklar bor. Lekin ularni ishlashi avvalambor fuqarolarni o'zidan bog'liq, o'ziga bog'liq. Yuksalish umummilliy harakati doirasida yaratilgan mana shu maydon meni nazarimda fuqarolik jamiyati va umuman tashabbuskor bo'lmoqchi bo'lgan har bir fuqaro uchun juda zo'r maydon. Nima ahamiyat bergan bo'lsangiz, O'zbekiston miqyosida keling, ishtirok eting, tashabbusingizni bildiring degan mana shunday katta me'yordagi maydonlarni yagonasi shu desa bo'ladiki, dunyo miqyosidagi tajribani olib, ularni birlashtirib, mana bu kabi maydonlarda to'g'ri yo'naltirsak, bir necha yildan keyin muammoni yechish haqida emas, balki bugungi kunimizni yanada ham kuchli, yanada ham samarali, yanada ham yaxshiroq bo'lish haqida gapiramiz. Haftalik avvaldagi yana bir muhim tadbir kunning ikkinchi qismida ijtimoiy mas'uliyatli biznes barqaror iqtisodiy rivojlanish asosi mavzuida bo'lib o'tdi. Unda davlat organlari, ishbilarmon doiralar va jamoatchilik vakillari ochiq muloqot tarzida O'zbekistonda korporativ ijtimoiy mas'uliyat tamoyillarini joriy etish, biznes yuritishda yuksak axloqiy mezonlarni ilgari surishning dolzarb jihatlarini muhokama qildi. Eslatib o'tamiz, 5 kun haftalik doirasida forum, konferensiya davra suhbati, munozara, telemuhokama, trening, marafon shaklidagi 30dan ziyod tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Jumladan, jamoatchilik ishtirokining innovatsion usullari forumi, yashil iqtisodiyot va innovatsiyalar barqaror rivojlanish drayveri mavzusida ekologik forum, oramizdagi qahramonlar loyihasi doirasida taqdirlash marosimlari bo'lib o'tadi.